Arifmetikada bola intellektini rivojlantirish uchun o'yinlarni ko'rib o'tamiz. Demak, bu o'yinimiz 8-o'yin. 8-o'yinda qanaqa? Xo'p, bolalar xuddi shunday sizga takrorlashadi. Siz esa uni avval birinchi ko'rsatib berasiz, bolalar sizga taqlid qilib o'rganadi. Demak, ikkala qo'limizni oldinga olamiz, mana xuddi shunday turibdi. Demak, qarsak cholamiz, mana. Mana 1. 1 deymiz, mana 1. O'ng qo'l qoladi 5 sifatida, ya'ni zo'r bo'lib qoladi. Chap qo'l esa mana bu nima askarlar salom berishadi, ularga uni chest beradi. Xuddi shunday bo'ladi. E'tibor bering, o'zgarmasin. Mana bunaqa bo'lib qolishi, bunaqa bo'lishi shart emas, mana bunaqa qoladi. Demak, xuddi shunday tartibda yana almashtirasiz. Mana 5 va salom deb. 5 mana. Demak, bu bitta usuli. Buni ikkinchi usuli ham bor. Xuddi shunday qilib, mana bunaqa qilasiz. Mana xuddi o'sha ahvolda, demak, qarsak o'ramiz 5 bo'lib qoladi. Bunisi bo'lmaydi. Ya'ni uzoqqa qaraydiganda mana shuna qilamiz. Xuddi shunday bo'ladi endi. Almashtiramiz yana. Mana. Agar qilmayotgan bo'lsangiz, sekin qilishni o'rganing birinchi, keyin o'rganib olganingizdan keyin bemalol postingiz bo'ladi. Tushunarlimi? Hammaga rahmat.